Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Texnologik jarayonlarni avtomatlashtirilgan boshqarish tizimlari fanidan ikkinchi ma'ruza mashg'ulotini olib boramiz. Ma'ruza mashg'uloti mavzusi haroratni o'lchash asboblari va usullari. Ma'ruza mashg'uloti quyidagi rejalardan iborat: suyuqlikli termometrlar, delometr va bimetallli termometrlar, termoelektr termometrlar va qarshilik termometrlari. Suyuqlikli termometrlar -200 gradusdan +600 gradusgacha bo'lgan oraliqdagi temperaturani o'lchash uchun ishlatiladi. Shisha termometrlarning ishlatish usuli sodda, aniqligi yetarli darajada yuqori va arzon bo'lgani sababli laboratoriya va sanoatda keng tarqalgan. Suyuqlikli termometrlarning ishlash prinsipi termometr ichiga o'rnatilgan suyuqlikning hajmi temperatura ko'tarilishi yoki pasayishida o'zgarishiga asoslangan. Suyuqlik termometrlarda quyidagi suyuqliklardan foydalaniladi. Demak, smog, toluol, etil spirti, kerosin, petrolli efir, pentan va boshqa suyuqliklardan foydalaniladi. Suyuqlik termometrlar qo'llanish chegaralari quyidagicha. Ya'ni smog -35 gradusdan 600 gradusgacha bo'lgan haroratda, toluol -90 gradusdan 200 gradusgacha bo'lgan haroratda, etil spirti -80 gradusdan 70 gradusgacha bo'lgan oralig'ida, kerosin -60 gradusdan 200 gradusgacha, petrolli efir -120 gradusdan 25 gradusgacha, pentan -200 gradusdan 20 gradusgacha bo'lgan haroratda qo'llanish imkoniyatiga ega suyuqlik termometrlarda. Demak, sinovning kengayish koeffitsiyenti kichikligi termometr nuqtai nazaridan uning kamchiligi hisoblanadi. Suyuqlikning issiqligidan kengayishi hajmiy kengayish koeffitsiyenti bilan xarakterlanadi. Bu koeffitsiyent quyidagicha formulani topiladi. Demak, beta T1T2 barobar VT2 minus VT1 taqsim V nulovoy T2 minus T1. Demak, bu yerda VT1 va VT2 suyuqlikning T1 va T2 temperaturadagi hajmi. V0 esa shu suyuqlikning 0 gradusdagi hajmi. Texnikada qo'llaniladigan suyuqlikli shisha termometrlar quyidagi turlarga bo'linadi. Demak, ko'rsatkichlariga tuzatish kiritilmaydigan termometrlar, keng miqyosda qo'llaniladigan termometrlar, demak, bularga smogli termometrlar -35 gradusdan 600 gradusgacha, organik suyuqlikli termometrlar -200 gradusdan 200 gradusgacha ko'rsatkichlariga, demak, o'sha pasportga binoan tuzatish kiritiladigan termometrlar, aniqlik darajasi yuqori sinovli termometrlar -35 gradusdan 600 gradusgacha, aniq o'lchovlarga mo'ljallangan sinovli termometrlar 0 gradusdan 500 gradusgacha va organik suyuqlikli termometrlar -80 gradusdan +100 gradusgacha bo'lgan haroratni o'lchashda ishlatiladi. Demak, konstruksiyalari xilma-xilligiga qaramasdan bu suyuqlik termometrlar ikki asosiy turga, ya'ni tayoqcha shaklidagi yoki shkalasi ichiga o'rnatilgan termometrlar turiga tegishli. Demak, shkalasi ichiga o'rnatilgan termometrlar o'sha kapillyar naychasi ingichka devorli bo'lib, smog rezervuari kengaytirilgan. Shkala darajalari sut rang yassi shisha plastinkada joylashgan va kapillyar bilan birgalikda rezervuarga yopishgan shisha qobiq ichiga olingan. Hozirgi vaqtda shkalasi ichiga o'rnatilgan yoki burchakli termometrning pastki qismi 90, 120 va 135 gradusli burchak hosil qiladi. Texnik termometrlar tayyorlanadi. Yuqori darajali termometrlarda kapillyarlardagi suyuqlik ustidagi bo'shliq energiyasi bilan to'ldiriladi. Demak, ko'rib turganingizdek, bu delometrik termometrning tuzilishi quyidagicha ko'rinishga ega. Demak, o'sha rasmdagi delometrik termometrning tuzilish sxemasi tasvirlangan. Demak, bu asbobda sezgir element sifatida katta chiziqli kengayish koeffitsiyentiga ega bo'lgan materialdan
o'sha jiz va mes tayyorlangan, demak naycha va 2 o'sha naycha 3 korpus masalan. Demak suyuqligi termometrlarda quyidagicha jiz, mis va platinadan foydalaniladi o'sha termometrlarda. O'sha qarshilik termometrlarda ham bu termometrlarni o'sha materiallardan yasalishi har bir materialning oksidlanish darajasi bor. Ya'ni oksidlanish darajasi deganda harorat ko'tarilgan sari har bir materialning kritik nuqtasi bor. Demak, o'sha kritik nuqtadan harorat ko'tarilgandan keyin o'sha metal oksidlanib qoladi. Bu degani demak, oksidlanish bu o'sha metalning hech qanday masalan qarshilikka ega bo'lmagan, ya'ni bu suyuq suyuq holatga o'tib qoladi. Misol qilib oladigan bo'lsak, ixtiyoriy masalan temirni olamizmi, misni olamizmi? Shu ma'lum bir temperaturagacha qizdirganimizdan keyin bu suyuq holatga aylanib qoladi. Demak, o'sha oldingi slaytimizda aytib o'tgandek, termometrlarni qo'llanish harorat darajasi bor. Endi masalan misdan yasalgan o'sha termometrlarda, o'sha qarshilik termometrlarda misdan yasalgan termometrimizni 500 gradusgacha bo'lgan haroratda o'lchaydigan o'sha jarayonga qo'llanadigan bo'lsak, o'sha datchigimiz xatoliklarga, demak, xatoliklarga uchraydi. Shu nuqtai nazardan o'sha qo'llanish darajasiga qarab o'sha qanaqadir materialdan yasalgan bo'ladi. O'sha materialdan yasalgan bo'lsa, o'sha belgilangan haroratda, o'sha belgilangan o'sha temperatura darajasida biz o'sha nazorat o'lchov asboblarimizni, datchiklarimizni foydalanishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, yassi plastinkali bimetal termometr tuzilishi sxemasi bu yerda. Demak, ko'rib turganingizda termopara bu. Termopara o'sha termoelektr termometrlar yordamida temperaturani o'lchash, demak, o'sha kashf etilgan 1821-yilda. Termoparalarni o'lchashda qo'llanilishi ikki xil. Metal, demak, metal simdan iborat zanjirda ularning kavsharlangan yoki kavsharlangan joyida temperatura va farqi hisobiga hosil bo'ladigan elektr yurituvchi kuch effektiga asoslangan. Ya'ni bu yerda ikki xil material, demak, ikki xil demak materialda o'sha ikkalasini ham elektr yurituvchi kuchlari har xil bo'ladi. Demak, bu yerda o'sha kontaktga kirishgandan keyin hosil bo'ladigan IUKni evaziga biz temperaturani o'lchash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Termoelektr zanjir, termoelektr zanjirlar bu yerda ko'rib turganingizdek A chizmada termometrni o'lchov asbobiga ulash, B termobatareya, demak V esa differensial termometr. Demak, barcha materiallar va qotishmalar uchun IUKga temperaturaga funksional bog'liqligi murakkab bo'ladi. Uni analitik ifodalash ancha qiyin. Demak, platina jufti bilan bu juftliklar o'sha IUK bilan temperatura orasidagi bog'liqlik, demak 1300 gradusgacha bo'lgan oraliqda ulanma o'sha temperaturasi 0 gradus bo'lganda yetarli aniqlikka, yetarli aniqlikda o'sha parabolaga mos keladi. Demak, quyidagi demak formulaga asosan bu aniqliklarni topishimiz mumkin. Demak, standart termoelektr termometrlar. Demak, bular termoelektr termometr termoparasi quyidagicha turlari bor. Demak, mis kapelli, mis nikelli, temir mis nikelli, xromo kapelli, nikel xrom, nikel xrom, nikel, alyuminiyli, platino rodiy, demak platino rodiyli 10%lik, 30%lik, demak 6%lik va volframli 5%, volframli 20%,
Bu yerda o'lchash chegaralari ko'rib turganingizdek, aytib o'tganimizdek, minus 200 gradusdan minimum o'sha minimum temperaturalarni o'lchash darajalari ko'rsatilgan bu yerda. Va demak, qulanish chegaralari ham ko'rsatilgan bu grafikimizda, bu jadvalda. Demak, termoparaning konstruktiv sxemasi. Turli muhitlar temperaturasini o'lchaydigan termoparaning sxemasi o'sha 2-6-rasmda ko'rsatilgan. Demak, bu yerda ko'rib turganingizdek, bir g'ilof qo'zg'almas yoki qo'zg'aluvchan, demak, qo'zg'almas stuker naycha 6. Demak, shtutser harakatda bo'lganida o'sha g'ilof bilan bevosita ulangan kattalik 3 dan iborat. Qopqoqda izolyatsion materialdan ishlangan rozetka 4 joylashgan. Bu rozetka termoparani o'lchov asbobi bilan ulaydigan termo elektrodi 5 va simlar uchun qisqichlardan tashkil topgan. Tavsiya etiladigan uzaytiruvchi termo elektrod simlari, demak, termopara mis kapelli, mis nikelli, demak, xrom kapelli, nikel, xrom nikel, alyuminiyli, demak, platina rodi platinali, volframli. Demak, bu tavsiya etiladigan termo elektrodlar sanab o'tildi. Demak, uzaytiruvchi termo elektrod simlari ko'rsatilgan bu yerda o'sha termoparalarda temperaturani qarshilik termometrlari bilan o'lchash, temperatura o'zgarishi bilan elektr o'tkazgich hamda yarim o'tkazgichlar elektr qarshiligining o'zgarish xususiyatiga asoslangan. O'tkazgich yoki yarim o'tkazgichning elektr qarshiligi uning temperaturasi funksiyasidan iborat, ya'ni R barobar FT shaklida bo'ladi. Demak, temperatura koeffitsiyenti temperaturaga bog'liq bo'lgan metallar uchun bu faqat temperaturaning har bir qiymati uchun aniqlanadi. Bunda R0 va RT bu 0 va ma'lum bir temperaturadagi qarshilik. Qarshilik koeffitsiyenti har bir material uchun alohida bo'ladi. Demak, temperatura koeffitsiyenti va kuchaytirish koeffitsiyenti ko'rsatilgan bu yerda. Demak, ko'pgina o'sha metallar uchun temperatura koeffitsiyenti 0.10-35 va 0.1065 chegaralarida, demak, tashkil topgan bo'ladi. Yarim o'tkazgich metallar uchun temperatura koeffitsiyenti manfiy va metallik bir tartibga bo'ladi. Demak, 0.101 va 0.115 oralig'ida bo'ladi, demak. Koeffitsiyentlarimiz. Demak, mis arzon material, lekin uning qarshiligi temperaturaga chiziqlar bog'liq bo'ladi. Demak, RT barobar R0 1 plus alfa T. Bu yerda RT va R0 ma'lum bir temperatura va 0 gradus temperaturadagi termometr qarshiligi, alfa bu misning temperatura koeffitsiyenti. Demak, mis oksidlanishi tufayli u 200 gradusdan ortiq bo'lmagan temperaturani o'lchashda qo'llanadi. Misning kamchiliklariga uning solishtirma qarshiligi kichikligi uchun bu mis tez oksidlanib qoladi va yuqori bo'lgan haroratda mis qarshiligli termometrlardan foydalana olmaymiz. Platina bu qimmatbaho material. Kimyoviy jihatdan inert va sof holda osonlik bilan olinadi. Platinadan tayyorlangan qarshilik termometri 260 va 1100 gradusgacha bo'lgan temperaturani o'lchashda qo'llaniladi. Demak, platina qarshiligining temperaturaga bog'liqligi murakkab bog'lanishdan iborat. Bu 183 dan 0 gradusgacha temperatura oralig'ida quyidagicha yoziladi.
Demek 0 gradusdan 630 gradusgacha bo'lganda, demek formula RT barobar E0V 1 plus RT plus BT kvadrat bilan ifodalanadi. Standart qarshilik termometrlardan qo'llaniladigan PL2 markali platina uchun demak o'sha formula bilan quyidagi harfiy birikmalarga ega bo'lamiz. Demak, ba'zi bimetal solishtirma qarshilikning haroratga bog'liq grafigi. Demak, bu yerda haroratga bog'liqligi o'sha belgilangan parametrlar bo'yicha quyidagi grafikka ega bo'ladi. Mis qarshilik termometrlar sezgir elementi ko'rsatilgan bu mis qarshilik termometrlar to'g'risida aytib o'tdik. Demak, platina qarshilik termometrining sezgir elementi quyidagicha. Bu sezgirligi juda ham yuqori. Bu keyin platinali qarshilik termometrlarida oksidlanish darajasi ham demak yuqori bo'ladi. O'sha demak ichki qarshiligi bunda misga qaraganda ko'p marta yuqoriroq bo'ladi ichki qarshiligi ham. Demak, qarshilik termometrlarning tuzilishi o'sha avvalgi slaydimizda ko'rsatildi. Demak, qarshilik termometrlar tuzilishi quyidagicha. Demak, bu yerda o'sha sezgir element va o'sha kontaktga kirib o'sha signal demak elektr yurituvchi kuch hosil bo'lib, demak keyingi boshqariladigan elementga yuboriladi bu yerda. Ikkinchi marzo mashg'ulotimiz to'g'risida qisqacha nazariy ma'lumotlarni aytib o'tdik. E'tiboringiz uchun rahmat.